Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xoliqov ikkinchi o'g'li Islomni uylantirayotgani haqida xabar bergan edik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda Qobilovaning xonadonida ham to'yga tayyorgarlik avjida. Ertaga 8-aprel kuni xonandaning singlisi Aziza Qobilova turmushga chiqyapti. Aziza Qobilovani ko'pchilik yaxshi taniydi. U opasining ortidan san'atga ham qadam tashlab ko'rdi. Bir necha qo'shiqlarini taqdim etdi, ammo ijodni jiddiy davom ettirmadi. Ma'lumotlarga qaraganda, bugun 7-aprel kuni to'ydan avval osh dasturxoni yozilgan. Ertaga nikoh marosimi bo'lib o'tadi.